Buqalarni olib bo'lib endi sigir qatoriga o'tdi. 2026-yil 26-aprel haftaning yakshanba kuni buqalarni olib endi xudo xolisa sigir qatoriga o'tdi. Mana shu yerdan video obzor qilib beramiz sigirlarni. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysin, like'larni ayamasdan boshlaylar. Mana xudo xolisa boshlaydi. Mana xudo xolisa boshladi. Assalomu alaykum aka. Charchamayapsizmi? Nech puldan aka jonivorlar? 50 million. Bolasi? Bolasi urg'ochi. Mana bu bolasi. Mana bolasi. Nechinchi qoringa tuqqan aka? 3-qoringa. Qancha suti bor? Hozir 15 ta beradi. 15 ta berayotgan ekan. Bozor qancha qildi aka? 42 qo'y. Bermayapsiz. Yursa sotasiz. Biz sotamiz. Bu ham sizdan. Mana buni qaranglar, jonivorlar. Bu nechinchi qoringa aka? Bolasi? Bolasi ko'paysin ekan. Bu ham urg'och ekan bolasi. Yilini qaranglar. Bunga nech pul so'rayapsiz? 70 million. 70 million so'rayaptilar. Bozor savdo qilmadimi aka? 60 million qo'y. Bermadingiz-a? Nariga. Nargilar sizdan. Tegisiroq sigirlarni. Qiziqqanligi nomer qo'yib ketamizmi aka? 94 062 66 16. Aloqaga chiqsanglar 62 bermadim deysiz buni. 62 bermabdilar. Assalomu alaykum aka. Nech pul so'raysiz jonivorga? 38 million so'rabdilar. Bolani ham yirik turibdi mana. 12 kunlik bola. Bu qachon bolasi? Bolasi urg'ochi ekan. 12 kunlik bo'libdi. Nechinchi qoringa tug'di aka? 4-siga tug'di. 4-qoringa tug'di. Sut qancha beryapti endi aka? 16 ta beryapti. 15 taga beraman deyaptilar. Mana tepalarni qaranglar. Bozor aqdida qancha qotdi aka? 33 million bo'lish bor. Bermadingiz. 34 tepasi bo'lsa sotamiz. Qiziqqanligi nomer qo'yamizmi aka? Ayting. 97lik 089 43 42 aloqaga chiqsanglar, mana bitta ro'zg'orni boqadigan sigir. Narxi ham jana qimmat emas, mana ko'ryapsiz. Mana sutlarni qaranglar. Qaymoli ekan. Yana bormi aka bulardan? Aloqaga chiqsanglar, mana sotilib ketmasa agar telefon qilsanglar, savdo qilib olsanglar bo'ladi. Bozoringizni bersa aka charchamang. Mana shu ham akamniki ekan. Boy etib ketgan akamni sigirlari bilan. Bular nech pullandingiz aka? Mana bu necha? 30 millionga 40 million. Bolasi xunajin ekan bular ham. Aloqaga chiqsanglar, o'sha akamga telefon qilib savdo qilib olsanglar bo'ladi. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Mana jonivorni qaranglar. Nech pul so'raysiz aka? 42 million so'raysiz. Bo'g'ozmi yo bolasi bormi buni? Bolasi bor ekan. Bolasi erkak. Nechinchi qorin bu aka? 3-qoringa tuqqan aka. Qancha suti bor? 15 ta bor. Bozor qancha qilyapti aka? 37 millionga berilmayapti ekan. Mana shu. Qiziqqanligi nomer qo'yamizmi? Nomer qo'yamizmi? 9927 oxiri. 99lik 853 99 27. Aloqaga chiqaman. Savdo qilsanglar bo'ladi. Sigirni qaranglar ko'pligini. Voy voy. Arang yuramiz hozir. Mana shu yerdan yurib olib beramiz endi. Qo'ldan kelgancha. Hatto kamchilik bo'lib qolsa oldindan uzr so'rab qo'yaman. Hurmatli aka-ukalar, oldindan uzr so'raymiz. Ko'ryapsizlar bozor odam ko'pligini. Mana jonivorni qaranglar. Doda nech pul so'raysiz? 45 million so'rayotgan ekanlar mana. Bolasi g'unajinmi? Birinchi qoringa tuqqan. Qancha suti bor uni? 12 taga bor. Birinchi qoringa tug'ibdi mana. Urg'och. Bozor qancha qildi?
34 milyon kattı. Berilmayapti. Yo'q, ana oga berilmayapti. Mana 34 ga berilmayapti. Hali gilam topga qo'shib yesak, ol, baraka top. Mana shu sigirimizni. Yo'q, yo'q, aka unaqa qilmaydi. Qo'shnilar. Ha, hali berib qo'ygan. Bir mahallaga ketadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Rozimisiz? Yo'q, yo'q, aka. Yo'q, kes soting. Rahmat. Bak, kelgiliga bo'lmayapti. 10 ta bersa roziman. O'g'lim, men buni yaxshilikka sotdim. Ana bozorni ham ko'rsiz, mana bozorni. Yarim bo'ldi, 35 kilo bor, roziman berib Rasmiy Hozir gap, men seni kecha chiqqandan beri 40 bo'lsa olgin gap. Endi bozor ko'rsatadi gap. Bilmadim, og'aga nima deydi. Gezuvda qilganlar. Hech pulga bermadingiz, do'zi? 34,5 34,5 ga berilmadi. Mana jonivor. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? Shu sotaverasiz. 34,5 ga bermadilar. Keyingi jonivor sigirimiz. Nech pul so'rayapsiz aka? 55 million so'ra. 45 million so'rayotgan ekanlar. Bolasi? Bolasi erkak. Nechinchi qoringa tug'di aka? 5-qoringa. Necha kunlik bo'ldi? Bir haftalik bo'ldi. Qancha suti bor aka uni? 20 ta sutga bor. Bozor qancha qildi aka? 37 million qildi, bermadingiz. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? Shu sotaverasiz. Barakasini bersin aka, charchamang. Kimdan ekan bu aka? Nech pul so'rayapsiz aka? Egasini arıyorlar. Nech pul ekan bu do'zi? Nech pul so'rayapsiz aka jonivorga? 35 million. Bolasi? Bolasi erkak. Necha kunlik bu aka? 15 kunlik. 15 kunlik ekan. Nechinchi qorin bu? 5 ta tutgan ekan. Bozor qancha qilyapti aka? Endi keldik mana. Endi kirib keldilar. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? 94lik 641 4200. 4200 aloqaga chiqsanglar mana jonivorni oldin qismini olib beraman. O'sha orqasiga o'tib bo'lmaydi. Bolasi bu qacha mana. Mana ro'zg'or bobidan. Assalomu alaykum aka. Nech pul so'raysiz? 35 kami bor. Bolasi? Bunajincha. Bolasi bunajin. 35 million kami bor. 10 ta suti bor aka. Nechinchi qorin bu? 3-chisiga. 3-qoringa tuqqan ekan. Bozor qancha qilyapti? 3200 pul. Bermadingiz. Bu urug'dan tushganmi yo bu qadammi? Urug'dan tushgan. Urug'dan tushgan. Buqat chiqadi o'zi. Urug' ochdiqda. Ko'paysin bo'ldi. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi aka? Qo'yamiz aka, seting. 93lik. 93lik 94ligini qo'yak. 94lik 905 905 1795. 1795 aloqaga chiqsanglar sodiq bo'lsanglar bo'ladi. 3700. Jonivorlarni qaranglar mana bozorda. Nech pul so'rayapsiz aka? 20 million. 20 million so'rayaptilar. Nechta tuqqan bu aka? 3 ta tuqqan ekan. Mana bolasi. Bolasi
Bolasi xunacha. Mana jonivor bolasi. Bolasi urg'ochi. Nechta tuqqan bu? Ikkinchi bolasi. 1 oylik bo'lib qoldi bolasi. 1 oydan sal oshdi. 1 oydan oshdi. Qancha suti bor buni? 17-8. Beradi, bemalol. Qancha so'rayapsiz? 33 million. 33 million kami bor ekan. Ikkinchi qoringa tuqqan, 1,5 oylik bo'lib qolibdi bolasi. Bozor qancha qo'yapti? Berilmayapti. Qiziqqanligini nomer qo'yamizmi? 95lik 665 03 01 yana bor bularda. Mana shu akamlarda tegisiroq ekan. Aloqaga chiqib savdo qilsanglar bo'ladi. Mana orqalari. Mana. Suti bor, 15 taga beramiz. 15 taga beriladi. 18 ta suti bor dotdi. Mana orqalari. Bo'l. Mana jonivor. Mana keyingi jonivor. Nech pul so'rayapsiz aka? 35 million so'rayapsiz. Bolasi? Bolasi urg'ochi. 1 oylik bo'ldi bolasi? Mana bolasi urg'ochi. Qancha suti bor buni aka? 10 ta suti bor. Nechinchi qorin? 4-qoringa tuqqan ekan. Bozor qancha qo'yapti aka? 30 million qildi bermadingiz. Qiziqqanligi nomer qo'yamizmi? Shu sotib olasiz. Mana orqalarini qaranglar. Mana keyingi sigirlar. Nech puldan so'rayapsiz aka? 33 dan kami bor. Bolalari nima bilan aka? Nechinchi qorin tuqqan? Ikkalasi ham birinchi qoringa. Buni bolasi erkak. Bu ham birinchisi. Bolasi erkak buni ham. Bolasi xunacha. Mana orqalari. 42 million kami bor, 33 milliondan kami bor. Bu bilan buni bolasi urg'ochi ekan, buni bolasi buqacha. Qanchadan suti bor aka? 12-13 ta berayotgan ekan og'izda hali. Tuqqaniga hammasi birinchi qorin. 33 dan qilishdi. Qani bolalar, mana. Bola narginiki, oq mamniki. Oq mamniki. Buniki mana gibrid. Bu gibridki oxiridagi ekan. Qiziqqanligi nomer qo'yamizmi aka? 97lik 764 36 aloqaga chiqsanglar mana savdo qilsanglar bo'ladi. Birinchi qoringa tuqqan. Mana keyingi mesli sigirlarimiz. Nech pul so'raysiz? 30 million kami bor. Mana. Bolasi bormi yo'q? Bolasi bir haftalik xunajimmi? Erkak. Bolasi erkak ekan. Nechinchi qoringa tuqqan? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi qoringa ekan. Qancha suti bor? 10 ta suti bor ekan. Bozor qancha qo'yapti? Berilmayapti. Qiziqqanligi nomer qo'yamizmi? 99lik 489 15 09. Aloqaga chiqsanglar mana savdo qilsanglar bo'ladi. Ham bor aka, 4 oylik bo'g'oz. Qaysi? Mana shu ber. 52 million kami bor. 4 oylik bo'g'oz aka. 4 oylik bo'g'oz, Qo'l soldirganman. qo'l soldirgan ekanlar. Nechinchi qoringa? Uchinchisiga bo'g'oz aka. Uchinchisiga bo'g'oz. Sheriylarichi? Ular aka 55 dan so'rayapman. 55 dan so'rayapsiz. 60 kam bor. Oqa? Ikkalasi 8 oylik o'rtadagi yetu bo'g'oz. O'rtadagi yetu bo'g'oz bu 8 oylik. Ikkalasi 8 oylik oq bilan. Oq bilan. Ularga necha puldan so'rayapsiz? Ikkalasi 55 dan hamiga 60 so'rayapman. 55 dan oqqa 60 million so'rayotgan ekanlar. Mana shu oq sigirimizdagi. Mana bu yoqdan ham o'tib beraman. Mana. Nechinchi qorindan bular aka? Ikkinchi qorindan. Ikkinchi qoringa. Oqa? Ikkalasi ikkinchi qoringa. Qiziqqanligi nomer qo'yamizmi?
90'lik 941 941 0768 0768 Okiga aloqaga chiqsanglar mana bo'g'ozlaridan savdo qilib olaverasizlar. Mana jonivorlarni qaranglar. Mana sigirni qaranglar, gibrid bilan rossiyskiy. Assalomu alaykum aka. Necha pul so'raysiz? Rossiyskiy bilan gibridga. 70 dan so'raymiz. Ikkalasi ham 70 dan. Bular bo'g'ozmi? Mana bir hafta tug'anlar, bir oy tug'an. Bir oyligi qolibdi, bir haftaligi qolibdi. 2 kunda tug'anamiz. Mana bu Galishtin friz. O 85 so'raymiz. 85 million so'rayaptilar Galishtin frizga. Nechinchi qorin u? Birinchi hammasi birinchi qorin. Hammasi birinchi qorin aka. Hammasi birinchi qorin aka. 70 dan 85 dedingizmi uni? Bozor savdo qildimi aka ularni? Necha pul qildi? Buni 70 qotdan 50 oldilar bor. Bermayapsiz. Fermada yana bormi aka? Fermada bor ekan. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? Farqi yo'q, qo'yaveramiz. Ayting aka. 93lik 93lik 588 90nechilik dedingiz? 93lik 588 95 50. İsmingiz aka? Farhod akamga chiqsanglar mana shunaqa zotli sigirlari bor ekan. Birinchi qoringa yetuv bo'g'ozlar. Borib fermaga aloqaga chiqsanglar, savdo qilaverasizlar. 24/7 aloqadasiz. Lagetsalar tashlab beradilar. Bemalol borib savdo qilaverasizlar. Bularni jonivorlarni qaranglar, orqalarini. Mana sigirlarni qatori. Ham shvedni qaranglar jonivorlar. Necha pul so'raysiz hozir? 45 million so'raysiz. Birinchi qoringa bo'g'oz. Ikkinchi qoringa bo'g'oz ekan. Jonivor orqalarini qaranglar. Jonivor qaranglar. Ikkinchi qoringa. Qancha sut bergan birinchida? 18 ta bergan. Necha oylik bo'g'oz? Necha oylik bo'g'oz? 2 oylik bo'g'oz ekan. Bo'ylari bir 55 ta chiqib qoladi. Bozor qancha qiladi? Bermadingiz. 33 million qotgan ekan bozor. Mana tepalari. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? 90lik 321 45-20. Mana oyoqlari ham. Aloqaga chiqsanglar, savdo qilsanglar bo'ladi. Toza shved. Mana keyingi sigirlarni qaranglar, jonivorlar orqalari. Assalomu alaykum. Necha puldan so'raysiz aka? 50 milyon, naregisi 35. Qaysi 50 million? Mana bu? Bunisi 35 million ekan, bunisi 50 million ekan. Bular bo'g'ozmi? Bo'lmaz, 6 oylik bo'g'oz. Nechinchi qoringa? 4-chi. 4-qoringa bu Bunisi ham qisir. suti bor. Suti bor ekan. 20 ta suti bor. Buni qancha suti bor ekan? Bu bo'g'oz mana. Bo'lmaz, 6 oylik. 6 oylik bo'g'oz. Oldingilariga qancha bergansiz? 35 ta sut. 35 ta sut bergan ekan. Bozor savdo qildimi aka bularni? Qayli savdosi bo'lmabdi uncha. Mana ko'rib o'ringlar. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi aka? Sut sotaverasiz. Sut sotaverar ekanlar. Jonivorlar qaranglar. Toromga